Bittasi yozibdi bizaga diss, просто demo diska qilgan ответ yo'q, братан. Uni auditoriyasini tushunolmayman просто, ey, o'zidan nima yasab olgan ular просто borancha yuzma yuz ketsa запросто turolmaydi, freestyle time'da kariliydi просто. 10ga 2 mishay qutg'im biyapsiz, endi jondir kelib tanani his qilasizmi, ey ukajonim? Bo'lsang ancha freestyle time'da ishon, og'zingni yirtaman bu rap time'da. Diska ответ chiqmaganiga bo'lgan xursand yo'q, o'zing demoga dis chiqargansan. Kallang ishlamaydi sanida, ishlaganda bu kallang bo'lar eding нормальный odam. Dinni ham gapirasan, sanga emas, sovchirvan satanist. Ey ilmiliq, блядь, ilmiliq, ey ilmiliq. Voy, istimam chiqib qoladi, qaysi axlatni manga vызов tashlayapti bular? Qanaqada karkam, qanaqada salkam. So'ragan bu tishlaring ham sadaqani жалко. Алкаш manga do'diramagina балабол. Jonga deding bor нахуй lirikachi bola bo'l. Давай нахуй yana dizmi? Yeganingizni sanadingizmi? Yo'q joydan distilab olish sizni san'atingizmi? Yagona bo'laman deb begonaga aylandingmi? Bor нахуй begonasi shu qatori yagonasan. Lekin ahvolini qara нахуй пидарас. Boring нахуй yutdim deb boshqalarni kiydirar. Sizda qala chiqqanida дохуя, дохуя. Hammasini результаты нихуя, нихуя.